davriy sistema va davriy qonun 18 test quyidagi jadvaldan foydalanib yonaki guruh elementlarini aniqlang debdi. demak x 2 plyus ionida 24 ta elektron bor ekan 2 ta elektron chiqarib yuborgan bu plyus ikki ekanligidan ko'rishimiz mumkin k +2 ikki ikkita elektronni chiqarib yuborib 24 ta elektronga ega bo'lgan demak 26 ta elektron bo'ladi X 0 da. ya'ni chiqarib yubormasdan oldin 26 oltita elektroni bo'lgan ho'p irk ikki da 18 ta 25, elektron bor bu ham demak xuddi shunday 2 ta elektronni qo'shamiz 20 ta elektron bo'lgan ygrik nolda ho'p zet uch plyusi berilgan uch da 21 ta elektron bor 3 ta elektron chiqarib yuborganligidan uchta elektronni qaytib qo'shaman yigirma to'rtta elektronni bo'lishi kerak va bu z element endi bu elektronlar soni nol ko'rinishida bo'lgan paytda protonlar soniga ham teng bo'ladi yigirma oltita proton yigirmata proton yigirma to'rtta proton bo'ladi zetda va bu tartib raqamlariga ham teng bo'ladi yigirma oltinchi yigirmanchi va yigirma to'rtinchi elementlarga qaraymiz demak yigirma yigirmanchi element bu kalsiy kalsiy asosiy guruh elementi 24 to'rtinchi element bu xrom xrom qo'shimcha guruh elementi mana b turibdi to'rtinchi b degani bu to'rtinchi qo'shimcha guruh elementi degani 26 oltinchi temir demak temir ham qo'shimcha guruh elementi sakkizinchi guruhni qo'shimcha elementlari hisoblanadi demak xrom va temir yigirma to'rtinchi va yigirma oltinchi elementlar qo'shimcha guruh elementi ya'ni bu xs va zet demak bu yerdan javobni olamiz b javobni x va z degan